Mana shu buqachamiz savdo bo'lyapti. 26 million 200 ming so'm qilishyapti ekan shu buzoqchamiz Greenford. Mana. Ishlamagan savdo qilyaptilar. 26,5 million so'mga chiqdi savdosi. 26,5. Berdi 27. Unaqa qattiqlik qilmang. To'g'risi. Qattiq odamni olib 100 so'm ham baraka topib bo'lmaydi. Наоборот, убытка ga kirib ketaman man. To'g'risi. Yo, bo'ladiganni ko'p. Endi mol yo'qdi, olmoqsiz, foydalanishga. Turavermaysiz. Yurib yurib. 26,5. 26,5 million so'mga chiqdi mana shu buqamizni narxi. Beringlar, ey. Ertalab ham gapirdingiz. 22 million qilganda ham gapirdingiz, ziyon qilmagin. 25 dedi, yo'q dedingiz. Yarim dedi. Mana 5 ming qo'shib gapiryapman. Bering endi, unaqa qattiqlik qilmang. Dodalagan qattiq odam ekanlar lekin. Soting, olgan baraka.